yerdə mənə Piotr degen yigitimiz turibdi, hurmatli prezident. Hozir 9-sinfni sinifdi yakunlayapti. Bu yigitimiz tug'ma nogiron bo'lsa ham, lekin mana shunday go'zal rasmlarni mana shu holatga chizib, mana bu 8 dekabr konstitutsiya kuni, mana bu vatanimiz himoyachilari kuni, besh tashabbus Bobur Mirzo bobomizni o'zi chizib, hurmatli prezident mana shu ozgina qaratilgan e'tiborni bir natijasi deb o'ylayman. Endi men tasavvur qilyapman. Har bir agar mana shu mehribonlik uyidagi tarbiyalanayotgan bolalarimizni ichidagi o'sha potensialni ochib bersak, bundanda yuqori natijalarga erishimiz mumkin. Umuman olganda, hurmatli prezident, bu sizni mana shu siyosatingiz viloyatda so'zsiz bajariladi, chunki bu bolalar o'zi hayotda kemtik. Lekin biz rahbarlarga hamma sharoitni yaratib bergansiz. Mana mahalliy byudjetni ortiqcha bajarilgan qismida ham yetarli mablag'lar bor. Bu hamma mana bu moddiy tomondan ham, ma'naviy tomondan ham bu mablag' bilan ta'minlash imkoniyatiga egamiz. Ruxsat bersangiz, mana shu yerda 17 yil faoliyat yuritgan Saida opamiz mana shu yerdalar, bular bilan ham men ancha suhbatlashdim. Ancha bu qiladigan ishlarimiz to'g'risida praktikadan kelib chiqqan holda yo'nalishlarni berdilar. Mana shu 6 ta viloyatdagi bolalar uyida ham bu mana shu hozirgi yig'ilishdagi topshiriqlardan kelib mutlaqo yangi tizim viloyatda yaratiladi. Bundan tashqari mana Navoiy viloyatidagi, Xorazm viloyatidagi ilg'or tajribalarni ham 100% viloyatimizda qo'llash imkoniyati bor. Bu tajribalarni ham viloyatda qo'llaymiz, hurmatli prezident. Yaxshi. Piotr, qani bir og'iz mikrofonga kela oladimi? Avvalambor, assalomu alaykum yurtboshimiz. Men 3-son mehribonlik uyi tarbiyamchisi Go'rov Piotr. Men shu mehribonlik uyidan kelishimdan oldin go'daklar uyida bo'lganman va shu mehribonlik uyida ko'p narsani o'rgandim, bilim va rasm chizishni va ko'plab o'rin sovrinlarni egallab kelmoqdaman. Shu borada mehribonlik uyi direktorimga o'zimni minnatdorchilik va rahmatimni aytmoqchiman va shu davrda siz bizga shuncha sharoit yaratayotgan ekaningiz, shu sharoitingizga biz amal qilgandan foydalanib, yoshlar kitob 5 tashabbus nimalari davralarida biz o'zimizni aktiv ishtirok etamiz degan umiddaman. Rahmat. Kattakon rahmat. Rahmat balam. Farzandim, mana shunday iftixor, men nima uchun Milliy gvardiyaga topshiriq berdim? Mana siz Milliy gvardiya, mana siz milliy g'urur, milliy iftixor. Mana Jo'rayev kim bilan, mana ko'rding, mana shundaqalarda tarbiya qilinadi. Yerda shundaqalar bor. Qadrini, hayotni qadriga yetib, o'zini mehnati bilan intilib, shuncha sharoiti bilan mana bunday qahramonlik ko'rsatgan balam, rahmat sizga. Sog' bo'ling. Ilohim, mana shu minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Yaxshi kunlaringda billa bo'laylik, ilohim. Nasib, rahmat. Albatta nazoratga olaman o'zim seni kelajagingda. Sog' bo'ling, Piotr. O'zingiz nasib, sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. Ey, molodets, rahmat.